Assalomu alaykum. Mavzu turkumidan beri borilayotgan ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Dedilarki, moziyga qarab ish ko'rmoq xayrlidir. Biz bugun ana shunday so'zlar bilan boshlanadigan o'tgan kunlar kabi qator tarixiy asarlar muallifi Abdulla Qodiriy ijodiy merosi va faoliyati yuzasidan suhbatlashamiz. Ayni maqsadda studiyamizga Abdulla Qodiriyning nabirasi Sherkon Qodiriyni taklif etganmiz. Avvalambor studiyamizni xush ko'rdik, Sherkon aka. Xushvaqt bo'ling. Sherkon aka, dastlab avval e'tirof etishimiz kerak. Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar asari yozilganiga ham mana 100 yilcha vaqt bo'ldi. Ana shu davrdagi tadqiqotlar va bugungi tadqiqotlar haqida suhbatlashsak-da, orasida qanday farqlar mavjud? Qanday xulosalarga kelingan? So'zni boshlashdan oldin men bir fikr aytmoqchi edim. Suhbat davomida bizdan endi shunday bo'lgan ekan, shunday bo'lgan ekan degan gaplar chiqadi. Bunga hayron bo'lmaslik kerak, chunki biz 1958-yil tug'ilganmiz. Bu ete degan gaplarimiz Qodiriy zamondoshlaridan, otamizdan, onamizdan, amakimizdan eshitgan bir hikoyatlar to'g'risida bo'ladi. Shuning uchun biz bu paytlarni ko'rmaganmiz. Bilmaymiz endi paytlarni. Lekin kitobdan o'qib, voqealarni eshitib, shu fikrni yechishga haqlimiz. Endi o'tgan kunlar yozilgan davr qanaqa davr edi o'zi? Endi bizda o'sha paytda 1923-yillarda boshlangan bu chiqishi jurnal variantlari deyiladi. Endi otamiz xotirlashlaricha buvamiz bu asarni 18-yillarda boshlagan ekanlar. Material yig'ishi 1918-yilda boshlagan. U paytda u kishining yoshlari 24 yosh bo'lgan ekan. Qarang, 24 yoshli o'zlarini aytishlari bo'yicha bir tartibli maktab ko'rmagan bir yigit dedim deyiladi. O'sha paytlar Qodiriyning o'zlari. O'zlari aytadilar. Tartibli bir maktab ko'rmagan bir yigitni 24 yoshida bir havas boshlangan asarni endi qanaqaligini men gapirsam endi maqtanish bo'lib qoladi endi. Buni xalq endi tan olgan, omma tan olgan endi. To'g'ri hali aytdingiz, moziyga qarab ish ko'rish xayrlikdir dedim. Endi shu kitobni boshlanishi shu so'z tilga olinadi. Bu bejiz emas albatta. Chunki endi bizningcha moziy nimadi? Moziy bu tarix degani. Endi bizni moziyimiz o'zi nimaga boradi? Bizni moziyimiz islomga boradi o'zi. Shuning uchun moziyga qarab ish ko'rish, ya'ni islomga qaytib ish ko'rish xayrlikdir degan bo'lmoqchi bo'lsa kerak, menimcha. Keyin kitobni o'zi ham o'sha hijriy yil bilan boshlanishi ham bir bizda qiziq uyg'otadi-da, nega endi hijriy bilan boshlandi? Melodiy bilan emas. Kitob boshlanishi nima bilan boshlanadi o'zi? Qarang, saroy gavjum, u yerda Buxoro, Toshkent savdogarlari o'tirishibdi. Demak, u saroyda shu odamlarni o'tirishdan nimadi u? Marg'ilonni shu buyuk ipak yo'lida joylashgan bir to'quvchilik shahri deb aytib o'tib ketyaptilar. Demak, o'quvchiga bu ta'minot beradiki, u odam bu bizani xalqimiz, bizni ota bobolarimiz nima bilan shug'ullangan? To'quvchilik bilan shug'ullangan. Endi birdan endi mehmon keladi, o'sha Rahmat bilan Xomit kelib, suhbatlashib o'tirib, endi oilaviy suhbat bo'ladi o'zi birinchi o'tda. Nima bo'ladi desa, oladigan ayolingiz qanaqa bo'lishi kerak, o'zingizga ma'qul bo'lishi kerak. Otabek aytadiki, sizga ma'qul bo'lgandan bir siz ham ayolingizga ma'qul bo'lishingiz kerak deydi. Endi hozirgi zamonga shu jumlani bir qaytarib ko'ringlar, hozir aylantirib ko'ringlar, hozir nima nazarda tutiladi? Birinchi, bu ma'qulligimi yo quda andani obro'yimi, boyligimi yo boshqasimi hozir? Ikki tomon bir-biriga ma'qul kelishi. Ma'qul kelish kerak deyiladi. Endi bizda hozir shu birinchi daraja turadimi? Yo boylik birinchi daraja turadimi hozir? Ba'zi bir yoshlarimizda. Demak, nima teng-tengi bilan, tezeqob bilan degan gap bor. Bu yerda tenglik degani fikriy tenglik nazarda tutilgan bo'lsa kerak. Boylik emas. Boylik emas. Endi ikkinchi mavzuga o'tiladi. O'sha Otabek mehmonga borganda suhbat nimadan bo'ladi? Shu tuzumdan bo'ladi. Nima bizni tuzumimiz yaxshi emasligi, rus tuzumini bu yoqqa olib kelish kerak to'g'risi. Lekin Otabek afsus bilan aytadiki,
bu gaplarni deydi ba'zilarga aytsam deydi eshitib ham ko'rmadilar. Haqiqatda deydi Mozoristonda hayya alal falaq degan chaqirg'uni kimam eshitar deydi. Demak hayya alal falaq degan nima? Siz namozga chaqirayotgan gapni deydi ulul eshitmaydi-ku. Ya'ni vatanni bu Mozoristonga o'xshash shikoyat qiladi. Davr shunaqa edi u paytda. Yozuvchi Abdulla Qodiriy adib menimcha shu xalqni uyg'otishni birinchi planga masalan qo'ygan bo'lsa kerak. Birinchi darajada xalqni uyg'otish. To'g'ri bo'ldi, sevgi muhabbat bo'lmi ham deyishadi. Lekin bu yerda bizning ichi bu yerda sevgi bo'lmi birinchi darajada bo'lmasa kerak. Chunki kitob o'qimishlik uchun sevgi aralashtirgan bo'lishi mumkin. Uning ortida aytmoqchi bo'lgan gaplar, asosiy gaplar ortida turadi. Asosiy gap nima? Kosantoda tegida nimkosa berish. Xudo xodovri qanaqa bo'ldi? Nimaga tanazzulga uchradi? Nima bo'ldi? Shularni ochishga harakat qilgan bo'lsa. Bularning barchasi o'zi asl real tarix. Hammasi ko'z bilan ko'rib, boshdan kechirilgan o'sha paytdagi tarixda. Endi bu yerda qiziq bir ko'pchilik bilmaydigan gap bor. Abdulla Qodiriyning adalari Qodirov. Xudoyorxon sarboz bo'lgan ekanlar. Xudoyorxonda o'shada jangchilarning boshliqlaridan biri bo'lgan ekanlar. Endi ehtimol shu suhbatlarni eshitgan bo'lsa kerak. Bu suhbatlarda endi ruhlangan bo'lsa kerak. Qo'lim kitobga kelib qoldi-ku yozishga, lekin shu u yoqda Otabek, bu yoqda Kumush, bu yoqda hamma qahramon yurt, lekin qanaqa kitob boshlash bilmayman dedilar. Men ittifoqo shahardan otam bir o'rtog'i chiqib qoldi, eshay mening deydi. Ikkita qariya cholni oldida o'tirib, choy quyib, suhbatlashib shu gapni eshitib qoldim. Anjonli ayolingizdan nechta bolangiz bor? Demak, o'yladimki, bu odam asl toshkentlik-ku. Savdo ish bilan Anjonga borgan. Va o'sha yerda uylanib bola chaqali bo'lgan. Keyin qaraganda Toshkentga qaytib kelgan. Ana shu suhbat menga asarni boshlashiga sababchi bo'ldi degan ekanlar. Turtki berganda. Turtki bergan deganda 6 oy o'ylab yurib, shu suhbatni keyin pishirib, keyin asarni yozishga o'tirdim degan ekanlar. Adam shu narsani o'zlarini xotiralarida aytadilar bu gaplar. Endi birinchidan, demak, oilaviy munosabatlarim birinchi planda turgan, albatta. Endi narsani ta'kidlash kerakki, 1916-yilda buvamiz endi ishsiz bo'lib qolgandan keyin o'sha Meshog'ochdagi Abulg'osim madrasasiga kirib, Mulla Usmonxon domladan Qur'onni qaytadan o'qib chiqadilar. Otamiz adashlar. Demak, qo'lga qalam olishdan olam odam yozuvchi Qur'onni mukammal o'rgangan. Haqiqatda kitob o'qisangiz, diniy ta'limot ham bordi. Mana misol uchun sizga bitta misol keltiraman. Oftoboyim Kumush onasi tilida muallif etadiki, Kumush deydi, bugun boshi og'rib turibdimi, shuni namozga uyg'otmadim bomdodga deydi. Men savol tug'iladi. Nimaga endi bomdodga uyg'otmaydi? Islomiy xonadon bo'lsa, namoz farz bo'lsa, keyin Kumush qoriya qiz bo'lsa, Qur'onni xatm qilgan qiz, buni o'sha onasi yozgan xatida beradi. Bu vafotlarni eshitdim, 5 kun bo'ldi Qur'on boshladim, xatm qilaman deydi. Qarang, asardagi kichik detallar ham katta bir hikoyadan so'zlar ekan, hatto bir albatta qoidalardan ramz deydi-ku. Adabiyot, men o'z adabiyotchi emasman. Endi bu narsani bir mukammal tadqiqot qilishga harakat qilib ko'rdim. Endi shu narsalarni siz bilan o'rtoqlash vaqti kelib qoldi, chunki har bir detal bekordan bekor qo'yilmagan. Shu narsani endi men aytmoqchimanda endi. Misol uchun o'sha Rahmat Otabekni sizni mehmonga taklif qilamiz deydi. Mayli, xohlagan paytda borishim mumkin deydi. Shunday Rahmat aytadiki, o'tirishda begona kishilar ham bo'lsa, azor chekmaysizmi deydi. Qarang, o'zbekona bu lutfu odatdi. O'zingiz bir joyga borsangiz, sizga yoqmagan odam o'tirgan bo'lsa, albatta suhbat qovushmaydi. Noqulaylik. Noqulaylik. Bu ham bir odat. Sharqona odob. Odobdi endi bu. Shu detallarni yana davom ettirish mumkin bu narsalarni. Endi boradi, suhbat qiladi, keyin Otabek tahorat qilgan chiqadi. Tahorat qilgan chiqqanda o'tda o'tirgan mehmon o'zi o'qiganmi deydi. Keyin Hasan Ali aytadiki, beglar begi madrasasini oldi,
talabalaridan deydi. Otabekni. Endi qarang, tarixda Beglar begi madrasasi bo'lgan ekan, hozirgi tabiat muzeyini o'rnida. 1924-yilda Kalinin degan odam O'zbekistonga keladi. Shu odamni endi shaxsini abadiylashtirish uchun Beglar begi madrasasini buzib o'rniga shunga haykal o'rnatish. Qarang, Qodiriy bitta Beglar begi madrasasi bilan Toshkentni o'sha paytdagi ahvolini berib ketmoqchi bo'lgan musulmonlar kerak. Mana shunday geografik bir joylashuvlar haqida ham ma'lumotlar olsak bo'lar ekanda bir o'sha joy nomlari, qadimgi tarixiy joy nomlaridan ham ma'lumot olsak bo'ladi, demak, asarda. Ular aniq keltirilgan demoqchiman. Ha, demak, o'sha Beglar begi madrasasi Otabekga o'xshagan yigitlarni yetkazib bergan millatga. Ana shu buzib tashlab uning haykal qo'ydi. Qarang, o'sha yo'l davomida ko'rgan qishloqlarimi, bir uchratgan joylarimi, joy nomlari ham aynan keladi. Aynan keladi. Aynan keladi. Bu o'ta haligi to'qima yo'q-da, to'qima. Bu yerda bitta narsani aytib ketish kerak. O'sha paytda Izzat Sulton akademik otaxonj yosh bo'lib, Abdulla Qodiriyga savol bergan ekanki, bu romaningiz voqea asarmi? Yo tarixiy asarmi? Men javob bergan ekanlar. Bu bitta bo'lgan voqeaning 5% tarixiy, qolgan hammasi yozuvchining ijodi. Ya'ni o'shanda xabar ham bo'lgan ekanda Izzat Sulton. Men uni tarixiy asar deb yurardim. Haqiqatan hali aytganingizdek joylar, tarixiy insonlar, misol uchun Xudoyxonlar, Azizbeylar, bular hammasi tarixiy shaxslar. Lekin endi Ko'mish, Otabek, Yusuf Behoji bular hammasi yozuvchining ijodi endi. Lekin u shaxslar mana shunday xarakterga ega bo'lgan shaxslar yashagan-ku. Xalq ichida bo'lgan endi, misol uchun hali aytadiki, "Mam Kumush mana opamga o'xshaydilar, O'zbekoy mana onamga o'xshaydilar." Hozirgacha bor bular. Bor. Endi bu yozuvchining mahorati deb qarash kerak endi. Haqiqatan shunga o'xshagan shu detallarni topganlar endi. Qarang, o'sha 24 yoshli yigitcha demak, xon saroyiga kirib bemalol o'rgangan. Voqealarni, hammasi ularni yashash tarzini, qolaversa xalq ichida ham bemalol yurib, ha, albatta. Ana shu shunday oilalarni ko'rib, keyin qog'ozga tushirgan. Albatta, o'shani ko'rib, bilib, keyin o'shani tadrijiy o'rganib chiqib. Qarang, tashqaridagi bir holatlar haqida ham boboyingizdan bir yozma, bir manbalar qolgan. Endi bu qiziqda ko'pchilik. Misol uchun men o'zimcha yozma manbalar hammasi otamiz rahmatlini 1945-yil 29 moyda olib ketayotganda hujjatlar hammasini yig'ishtirib aytgan. Demak, yo'qoldi. Bular hammasi yo'qorilgan endi o'sha paytda. Endi bu yerda biz o'rganayotgan tomonimiz shuki, yozuvchining ijodidan, yozuvchining mahoratidan o'rganish mumkin. Men bitta misol keltirishim mumkin. Misol uchun Mirza Karim Qutidor ayolligi aytadiki, bugun Toshkentdan bir mehmon bor deydi. Dasturxon tuzatinglar, varaq albatta bo'lsin deydi. Men Qo'qonga bordim. Shu yerda shu to'g'risida gap ko'tarildi. Marvlonda mehmonni eng sarasiga varaq pishirib uzadilar ekan. Osh emas, bizda osh misol uchun. Boshqa millatda boshqa bo'lib, lekin eng nozik mehmonga albatta varaq pishirilar ekan. Hozir Qo'qon somsa deyak. Demak, aytmoqchimanki, yozuvchi o'zlari aytadilarki, men asar yozganda bir joyga borganimda mayda detallargacha e'tibor berganman. Yo'q bo'lmasa boshqa misol keltirish mumkin. O'sha Otabek bundan o'ylangandan keyin Marg'ilonga shoshadi. Shunda O'zbekoyim aytadiki, shoshma, borasan o'sha andingni ol degan deydi. Qaynatang kasal, challarni o'tizmasdan ketmaysan deydi. Mani challari degan so'zni qarang endi. Biz endi uni urf odatni bilamiz. Ovqat yeyish, mehmon kutish, latapisa deymiz. Yo, uni tegida bir ma'no bor ekanda. Ma'no shu ekanki, challarigacha kuyov qaynota bilan qaynasini ko'rishga haqqi yo'q ekanda o'sha paytda. O'sha to'ydan keyin ma'lum bir kuni shunday bir bokira qizni dunyoga keltirganingiz uchun, o'stirganingiz uchun rahmat etish uchun borar ekan challariga. Challariga. O'shanda ko'rishadi. O'shanda ko'rishadi. Bokira qizni dunyoga keltirib, yetkizib, menga berganingiz uchun deb rahmat etish uchun borar ekan. Maqsad shu, maqsad shu. Maqsad o'tib to'yib ovqat yeyish, maqsad o'tib bir hozirgi zamonga o'xshab mashina olib kelish, ko'z ko'z qilish odamlarga. Riyo, riyo endi.
Endi qarang, qanchadan qancha afsuski nomunosib ravishda to'ylar bo'lib o'tdi. Men o'zingiz qarang, isrofgarchilik. Isrofgarchilik qilmaydi. O'rgansa bo'ladigan tomonni aytmoqchiman dedi. Bu qadamma-qadam borish mumkin deb masala. Hozir siz bir qisminigina aytyapsiz hozir. Ha, u bir qismini aytolmaydi. Yo bo'lmasa endi nikoh masalasini oling. Bizda endi birinchisi shu nikoh. Qarang. Aytadiki, kumushdan deydi, vakil otani deydi, javob olish juda qiyin bo'ldi. İlgari shariat bo'yicha qizga bir vakolati tayinlanar ekan. Erkakli tomonidan. Amakisimi, tog'asimi nikoh oldin vakolati bilan kuyov o'rtasida o'qilar ekan. Oldin kumush bilan nikoh o'qiydi vakolati. Roziman degandan keyin chiqib keyin Otabek bilan vakolati nikoh o'qiydi o'rtasida. Hozirga o'xshab kelin-kuyov o'tsiz qo'yib, hammaga ko'rsatib, videoga olib, u riyo bo'lmaydi, unaqasi bo'lgan emas u paytda. Demak, birinchi vakil ota bilan kelinni o'rtasida nikoh o'qiladi. Rozimisiz deb rozilik olingandan keyin vakil ota bilan Otabekni o'rtasida nikoh o'qiladi. Endi qarang, shu yerda yana bir chiroyli bo'ldi. Otabekni kiyimiga e'tibor beraylik. Kumushning nozik qo'li bilan tikilgan chiroyli belvoq bo'ylagan edi deydi. Demak, o'sha paytdagi ayollarimiz tikuv bichuv ishiga usta bo'lgan ekan-da. Bu narsa Zaynabda ham ko'rinadi. Hali kumush kirganda to'p tikib o'tirgan bo'ladi. Demak, o'sha yerda chiroyli o'sha holatini berib ketyapti-da endi. O'sha davr ayollarining chevarligi, hunarmandligidan so'zlayapti-da. O'shani berib ketyapti-da endi. Endi bu o'tgan kunlarda endi gapirsa gap-ku. Mana misol uchun Xomit o'zi o'ylanmoqchi edi endi kumushga. Shu yerda bir jumla borki, bugun 7-chi kun Mirza Karim Quttorni qiziga o'ylandi. Birdan xayoliga bir gap keldi. Qoziqdagi kirsallarni oldi. 5-6 ta to'quvchilarga ish buyurdi va ulug' darvozadan yo'lga tushdi deydi. Endi shu yerda biz 3 ta jumlani bir ko'ramiz endi. Kirsallar. Bu kirsallar kirkallaga ilindi. Bu kirkallada o'zi qancha fikrlar bo'lgan. Qarang, bitta kir degan so'z bilan xomit kimligini berib ketmoqchi bo'tgan bo'lsalar kerak-da. Uning ichidan nima qanday o'y xayoli bor? Sodovga aytadiku, sizga bir yumushimiz bor deydi. Basharni odam o'ldirish deydi. Odam o'ldirish bo'lsa-chi deydi. Ha, ikkitaydi, uchtaga o'tsa maqad. Mana kimligini bitta kirsallar. Bu so'z o'yinlar juda kuchli edi o'tdi. Bunga e'tibor berish kerak edi. Birdan o'qib ketursa bo'lmaydi. Shuncha gapni gapiryapsiz-da, Sherkon aka. Demak, siz avvalgi davrda olingan o'tgan kunlar filmidan ko'nglingiz to'lmaydi. Chunki u yerda baribir qo'shimchalar bor, tashlab ketilgan joylar bor, o'z-o'zidan o'sha davr ruhiyati, o'sha davr uchun xizmat qilish uchun singdirilgan joylar ko'pda bor. Xohlaysizmi? Endi lekin bir narsani aytish kerak, o'sha avvalbosh bizga rahmat aytishimiz kerak bu kinochilarimizga. E'tiborga olib o'sha qiyin davrda ham chiqarishdi-da. Bilasizmi, bu davr og'ir davr bo'lgan. O'sha Adam Rahmatli kinoni topshirishganda borganda nima Yusubbek Hojining o'g'li Otabek shunday kambag'almi? Bitta chopon bilan shu 8 marta Marg'ilonga borib ko'radimi? Desa bir odam adamni qo'ying, hamlaka bu o'zi bo'lgani yo'q. Bu narsani chiqishi sekadan bir odam har kun kelib o'tirgan qanaqa bo'ldi siyosiy tomonida degan ekanda endi o'sha syomka jarayonida lekin juda og'ir o'tgan lekin bitta narsamiz xursand bo'lishimiz kerak o'sha UNESCO tomonidan ikkita film bor bittasi Tohir Vazquri ikkinchisi o'tgan kunlar endi bundan keyin ham kinolar ishlanar lekin xalq ko'z oldida o'sha Otabek o'sha kumush o'sha Mirza Karim Quttor o'sha o'zbek oyim qoladi shu muhrlanib qoladi. Men shunaqa deb o'ylayman. Tam bilmadim endi boshqalar qanaqadir o'ylaru, lekin o'sha artistlar haqiqatda maromiga yetkazishgan. Endi bu yerda qandaydir o'sha davr nuqtai nazaridan ayollarning jamiyatdagi o'rni, uni qoralash degan bir qarashlar ham bo'ldi-da. Asarga qaytadigan bo'lsa, hali sovchilikka Hasanali boradi yoshoqchi bilan. Endi savol tug'iladi. Nimaga endi erkaklar boradi sovchilikka kitobda? O'zi shariatda sovchilikka erkak kishi borar ekan-da. O'zi azaldan shunday bo'lgan. Azaldan shunday bo'lgan. A borma rahmat xotini, ziyo shohning xotini borsa bo'lmasmidi? Yo'q, yozuvchi bilgan.
yozuş bilgeli. Şunun için Hasan Ali boradı. De şunda Mirza Karim Xudari dedi ki, ben deydi Otabeyge de yigit oğuluşke razını bildirme. Lekin deydi, kograk sütü bergen onası var kırıp sorap çıkıyor deydi. Karayın hürmetli ayarlığı bugün. İndi tanıdım deydi bu borgen adam, bu ot savdasımız, umur savdası, kirin deydi. Şaşma şaşarlık yeriymez deydi. Karayın bitti söz bilen. Kograk sütü bergen onası var, şunu soruyordu deydi. Onani e'tirof etyapti. E'tirof etyapti. Bilmadim endi qaysi asarda bunaqa berish. Bunday munosabatlar, bunday bir odob qoidalarini qancha o'rgansak ozdi aslida asardan, to'g'rimi? Insonlar o'rtasi, hatto bir yomon ko'rgan insoniga ham bir chiroyli bir munosabatni qiladi-da. Yo, mana misol uchun yana shu tomonni yana davom ettirish mumkin. O'sha mehmon bo'lib kelganda tashqarida qanaqa mehmon ekan deb so'raydi. Kumush onasi. Şunaqa deb keltiradi, opa chiqib qaraychi, choy bormigin deydi. Ayol cho'risiga opa deb murojaat qilyapti. Bu qanaqa bir odob bu? Yo'q, kumush ham opa deb murojaat qilyapti. Yo'q bo'lmasam bir odob qarang. O'taboy Qushbegi Otabeyni so'roq qilyapti. Siz kimsiz? Kimsan demayapti, kimsiz deyapti. Yusufbek hojining o'g'limisiz deyapti. Endi hozirgi davrga qaytaraylik, aylantirib ko'raylik. Gumondor odamni qanaqa savol-javob qilish mumkin? Bunaqa hurmat yuzasidan savol-javob qilish hech bir millatda bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Inson qadri, qimmatini, ustunligini ko'ramiz-da. Qarang, jinoyatchi deb o'ylayapti, lekin siz sira muomala qilyapti. Hurmatini joyiga qo'yadi. Hurmatini joyiga qo'yadi. O'zlari aytganlar, 5 marta o'qish kerak muomalani o'rganasiz dedi. Yo'q bo'lmasa Ali Otabeyga otasi sizni ustingizda bir ish qilib qo'ydik deydi. Aqlli kishilarni farzandlari ustida qilgan ishlari noloyiq bo'lmas deydi. Endi deydi, men deydi o'zi rozi bo'lmaganman, lekin meni xonadonimdan lafsizlik chiqishi menga durust emas deydi. Onang deydi yontirib qo'ygan deydi. Chunki kumush bilan Otabeyni fojiyasiga ona aybdordi. Men shunaqa deb o'ylayman. Nega? Chunki u yolg'on gapirdi-da, bizni unashdi dedi, unashilmagandi. U majbur bo'ldi, ota-ona orzusi deb. Borib va'da berib kelganing uchun o'ylanishga majbursan demoqchi edi. Bitta shu so'z uchun rozi bo'ldi. Ali, meni oilamni sha'ni tushmasin yerga. Endi hozir endi saboq ham beryapti-da bu yerda. Onalarga saboq beryapti-da. Shuda. O'zi qarang mana, o'zbek oyim chiqib, sovchilik qilib borib ishi buzib keldi, Zaynab olib kelib. Hasan ali borib ishi bitirib keldi. Demak, erkaklik ishi bajarsa ijobiy bo'lar ekan, ayollik ishi bajarsa salbiy bo'lar ekan degan fikr ham yotgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Aytamanku, bu kitobni ijiklab o'qisangiz, har bir so'zida, har bir tegida bir ma'no yotibdi-da endi. Qarang, kumush Otabeydan soxta xatini oladi. Kuch bilan o'qib uyatsiz deydi-yu, hushdan ketadi. Endi hozirgi bir davrga bir aylantirib ko'raylik shuni. Aldangan ayollar qanaqa muomala qiladi? Qo'yishdi paytda bir-biriga qanaqa muomalada bo'lishadi? Buni yozmam bo'lmaydi, gapirmam bo'lmaydi. Albatta. Uyatsiz degan so'z turklarda sharafsiz degan ma'noni beradi. Erkak kishiga o'sha paytda uyatsiz deyishlik shu og'ir bo'lgan. Haqorat. Hozir endi uyatsizsin nima u deydi. Kumush o'zini o'zi o'ldirmadi. O'zi o'zi tashamadi. Yo'q borib janjal qilmadi. Uyatsiz dedi-yu, hushdan ketdi. Bitta so'z. Yo'q bo'lmasan qarang, mozorni beradi. Kumushni ko'mgandan keyin lavha o'rnatiladi. Keyin qabrqatga qo'yildi. Qabr ikkita qurigan chinorni ostiga qo'yildi. Chinor unchi-munchiga qurimaydi. Agarda biz Tohir Malik ta'birini aytsak, kumushni bir vatan deb his qilsak, vatanimiz nima bo'ldi? Vatanimiz chinor rostiga bo'ldi. Bir yildan kelgandan keyin o'sha chinorda boyqushlarni ko'rdi Otabek. Endi qarang. Bu ham ramziy ma'no bor. Endi qarang. Eng zo'ri. Yodgor qachon tug'ildi? Yodgor Yusufbek hoji bilan Hasan Ali o'tirganda xuftonga azon etdimi deb so'radi. Etgan bo'lsa kerak, chiqaveraylik.
Şu payet yığı doğuş çıktı. Yodgar demeyi kuftanlı. Kırgende doğuldu. Kuftanlı mı da korangılı. Demek biz vatan deyip kumuş olsak, onun farzalarından birini yodgar deyip olsak, eğer şu keçide böyle deyip olsa, vatan korangılı yıkarak kırıp olmadı. O diyen bir ramız var. Cemiyatını kaystomonga oğayetkenini tenazulunu kıskıp durgen. Kıskıp durdu. Ve hukukçuya aitmakçı. Şunu ne kadar makçı bize gelelim. Bu kararlarını başka adabiyatçı olumlar ham takip etmedim. Bugün de kimler örgendi? Bunlar kulaksalar kandı. Şu an kızıktırandı bizde. Bizde hazır en bizge makul bulgen bittesi Bahadır Kerim. Bu adam jüde yakış takılıklı oldular. Bizi koyunumuzda iyi yapılan et yaptılar. Fırsattan faydalanan rahmet değişik burçluyumuzda. Bahadır ki bana karaya bana en kızıktırgan etedi ki Dalayır'ını okuyatken Yusuf Hacı dedi. Dalayır kanak kitap. Dalayır Kur'an kitabıdan keyingi okul eden kitap. Utken külleri şuarsa bağırdı. Dalayır'ı okurdu dedi. Karayın şüngeci bağırgan Bahadır Kerim. Kitap bu kanakaliye geçe bağırgan. Demek şu adıbı kim bu mahçeliği? Yok bu mesela, nimede mahçeliği? Bu mesela, o şu kahramanların ismi. Doktor geldi. Yusuf Bey Hacı'nın otası Musa Bek Hacı Berliği. Musa Bek de Berliği. Lekin kitap varyantı yok bunlar. Lekin Bahadır Kerim şunu takip edin. Hasan Ali'nin satıp olgan Musa Bek değil. Bu jurnal varyantı şuna kadar bugün. Lekin kitapta bu varyantı yok. O'zgartirilgan, chiqqan. Buning sababi endi bu asar qachon chiqqanligiga bir e'tibor beraylik. 26-yilda dahriylik davri edi endi. Tuzum shunaqa bo'lgandi. Endi lekin 1992-yilga kelib, okamiz o'tgan kunlar mehrdan chayonni hammasini qaytadan tikladilar, nuqta virgulgacha. O'tgan kunlar asali boshqa xorij tillarga ham o'girildi. Hozir Amerikada o'tiradigan bir odam bor. Jo'raxori Botagoz. Tegi o'zi anjonlik. 5 yaşta Uzbekistan'dan terk etken, şu adam 60. yılında Karachi'de yani Pakistan'da ötken gülleri Arap İblansı'da basmadan çıkarıldı. Uzları yollardı. Şimdi kitap çıkandan iyi, ula kabul kıymaydı. Bu bir Bismillah yazıldı gene geldi. Kim cöre kare yeterli ki, bunun Bismillah'sı içi de o doğru, dahrilerin doğruydu. Kareyle, okuyla değil. Şimdi bana bugün gelip, bana Amerika'da çıktı, İngiliz dilinde, Chris Tomon'dan, Türkçe'de çıkan, başka dillerde var mıydı? Çıkıp attı. Azerbaycan'da var. Şimdi kısa umur devamında kança geplerini ayıtı vardı, kança asarlar, kança miras kaldırdılar. Şimdi bunlar içinde, bu asarlar içinde mihraptan çayan asarıyım, katta uğrun tutardı. Bunda hem bir ülken tarihine inayımızdı. Mehrabdan Çayan romanı kaçan yazılıyor? Mehrabdan Çayan'ın asarı 1928 yazılıyor. Adamız yazılırsa, babamızın bir hatıraları bırakın. Ötken küllerge materyal kılıkken izleyenimde, ötken küllerge tekişliği bulmayan bu seyem materyalle çıkıp olardı. Şuradan Allah'ını saklardım. Ki ötken küller bitkendeki Mehrabdan Çayan'ın yazış fikri tuğuldu. Dip etkene geldi. Yani tarihten malum 1926 yılda Abdullah Kadri birinci mette kamal edilir. Yığında yapılar, makalar şu. Ki 3 ay oturup kamadan çıkandaki devlet işleri yakalaştırılmıyordu. Şimdi makalarla. Bağra bilen şugurlanırla, asar bilen şugurlanırla. Otur 2 yılda Mehrat'ın çayını yazı çıkardı. Şimdi ben çünkü bir kızart bittim ki şu Mehrat'ın çayındaki Anwar Rızı Abdullah Kadri'nin uzları bozu gereğiydi böyle. Neye? Çünkü ötken küller de romanını halkı yazıp tuhafa kıyan yiğitke kaban cezası verirsin. Alam kımıydım. Alam bilen şu ötken küllerden ki Mehrat'tan Çayan'ını yazıp topşırıp naşırat ki basmıydı bunu bu naşırat. Kegin kurtarıp Akmal İkram paldığı çıkardı. Akmal İkram okup çıkıp basınsın deyip kol koygen deyin kegin çıkardı. Karayın babamız 26. yılda Akmal İkram, Hakarınlar, Müştüm'de yazı attılar. İki yılda iki aldı kitabı çıksınlar, basısını da attı. Rahbar şuna kabul etti, deyindi. Babamızı sen benimle yazgan edeyim deyip yolda var şeyin mümkün edin. Lekin yine böyle itibarlı tamamen
37 yılda Moskva'ya ketibdi Akmalik Rom. Lekin shunda yozuvchi sayini raisi aytadiki, yozuvchilarga e'tiborli bo'ling, ayniqsa Abdulla Qodiriyga. Abdulla Qodiriyga partbiletimiz bilan emas, boshingiz bilan javob berasiz. Bu talant deydi. Buni ehtiyotlash kerak. Mana rahbar yozuvchiga bo'lgan e'tibor. Lekin men afsuski endi taqdir shunaqa ekan. Akmalik Rom Moskvada qazo bo'lgan bo'lsa, ketgan bo'lsa, Abdulla Qodiriylar undan keyin 38 yilda qazo bo'ldi. Mana siz mehrobdan chayonda Anvar obrazini Abdulla Qodiriyning o'zi deyapsiz. Va albatta bu ko'p kechinmalari, ko'p narsalarni boshdan kechiradi. Lekin bu asar ham bugungi davr nuqtai nazaridan qanday o'rganildi, qanday bir natijalar beryapti. Siz o'zingizni tadqiqotlaringizdan boshlaylik gapdi. Mana qarang, mehrobdan chayonni boshlanish qanaqa. O'tgan kunlarda qanaqaligini aytdik. Solih Maqtum bunga eshilib ketdi. Peshin namozini o'qigandan keyin go'sh oldi dedim, boshlanadi. Demak, o'tgan kunlarda namoz o'qildi degan joyi yo'q. Mehrobdan chayonda namoz o'qidi, ya'ni farzi bajarib o'zini shaxsiy ishi bilan bo'ldi deydi. Bu ham yozuvchini dinga bo'lgan munosabati bo'lsa kerak edim bilan. Namoz o'qib, uyga keyin go'sh olib kirdi. Endi bu yerda Solih Maqtum asosiy obrazlardan bittasi. Solih Maqtumni kamchiliklarini, xususiyatlarini yozib kelib, bitta jumlani ishlatadi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar dedilar. Solih Maqtum Qo'qondagi nodir domlalardan bittasi dedi. Firdavs jannatda bo'ladigan, bog'lada yuradigan odam edi. Ya'ni bu nima demoqchi? Agarda shunaqa ilm beradigan odam bo'lsa, albatta unga jannat bo'ladi degan ma'noni bergan bo'lsa. Qani endi hozirgi domlalarimiz shu Solih Maqtumga o'xshagan dars berilgan deylar. Qani hozirgi domlalarimiz Solih Maqtumga o'xshab shogird yetishtirgan deydi. Yo misol uchun Ra'noni olaylik. Ra'no 14 yoshida Qur'onni o'qib tushgan edi. Otinoyi dars berardi. Hafta yakki berardi, o'qirdi. Bu yerda odob ham bor dedi. Yo misol Anvarni olaylik. Anvar o'zi bir yetim bir bola, lekin o'zini ilmi, o'zini iqtidori bilan shu Solih Maqtumni o'qitishini ta'sirida, natijasida saroyga munshiy boshi bo'ldi. Demak, inson o'zini usti ishlasa, tanish bilishi bo'lmasa ham yuqori martabaga erishishi mumkin ekan degan oyat kerak edi endi bu yerda. Men hali aytdim-ku, Anvar Abdulla Qodiriyning o'zlari. Nega? Chunki o'tgan kunlarni yozib shu ko'rgulikni ko'rgan bo'lsalar, Anvar ham saroyda xizmat qilib nimaga erishdi? Munshiylar tomonidan fitnaga uchrab, sevgan yoridan ayrildi. Qarang, bitta joy bordi. Biz Xudoyor yomon odamni tasvirlaymiz. Lekin zolim bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham, shu yerda odillik bor ekanda. Anvar yosh bo'lsa ham, shuncha ilmli odamlar bo'lsa ham, Anvarni hech kim bo'lmasa ham munji bosh qildi-da. Tayinladi-da. Demak, adolat bor ekanda, haqiqat bor ekanda. Yozuvchi shu dunyo qarashi bo'lsa kerak edi endi shu. Shunday bo'lish kerak edi degan narsa yo'q bu yerda. Yo'q, yo'q, yo'q. Endi u yozuvchining orzusi ham bo'lsa kerak edi. Dunyo qarashi ham bo'lsa kerak edi. Lekin shu tasavvur qilganda endi shunaqa bo'lsa yaxshi bo'ladi deb o'ylagan bo'lsa kerak edi. Shunaqa deb o'ylayman. Baribir har qanday bir yuksak maqsadlar yozuvchining inja bir istaklari bo'ladi-da tegida. Qarang, men Anvar oxirgi hayotini qarang. Toshkentga qochib keldi. Endi buni hikoya usulida endi tugatib ketganda oradan 2 yil o'tib yana deydi chaqirildi deydi. Ba'zi bir odamlar uni o'ldirib yubor deydi, ba'zi birlar tirik edi deydi. Endi qarang, men o'zim savol qo'yimda, nega dedim? Yozuvchi Anvarni buni hayotini mujbar qilib yaratdigin. O'zimcha endi fikr qildimda. Birinchidan, agar Anvar shu yerda qolganda atilatdan uyushtirilgan sovet hukumatini ochligidan bari o'lib ketish mumkin. Ingichidan qaytib kelishiga sabab insonda bir tushuncha borki,
o'z uyim ulan to'shayim deydi. Yosh o'tgandan keyin baribir o'zini joyiga borib yashashga harakat qiladi. Balkim shunaqa fikr bo'ldimikin deyman. Sherxon aka aslida bu asarlarni davrlar chig'irig'idan o'lmasdan bus butun yetib kelish ham bejiz emas. Ularda har bir davrga xos bo'lgan bir voqealiklar bor-da. Odam qalbiga yaqin bo'lgan jihatlar borki, yashab kelyapti, sevib o'qilyapti. Ana shu narsalardan biri Obid Ketmon. Bu haqda ham siz fikrlaringizni, keyingi tadqiqotlaringizni o'rtoqlasangiz. Obid Ketmon asari qachon yozilgan? 1935-yilda yozilgan. 1932-yilda partiyaning qarori chiqqandan keyin Fazil Xo'jayev Abdulla Qodirni chaqirdi. Shu qishloq hayot haqida bir kitob yozsangiz deydi. Endi Amir Umarxonning kanizi degan bir roman yozish harakat qilib turgan odam uni surib qo'yib, endi iltimos qilgandan keyin men yozishga harakat qildim. Yozganda ham lekin shunaqa bir chiroyli qilib yozgan ekanlarki, o'tgan kunlar bilan mehrdan chiqqan darajasiga yetgan asar ekan-da bu. Obid Ketmon o'zbek dehqonchilik hayotdagi yozilgan to'ng'ish asar. Uning ichida tarix bor deydi. Nega desa, u paytda markorga olish bor. 1916-yilda markorga olish bo'lgan. Abdulla Qodir o'zini boshlaridan o'tkazganlar buni. Chunki markorga olishga Abdulla Qodirning boshlari to'g'ri kerak bo'lib qoladi. Lekin Qodir bova bilan Josiyev qudratlilikka yetadi ukalariga. Sen borasan, bu bolali, oilali deydi. Ukalari borib, qarag'ay kesib keladi Rossiyaga ukalari uchun. Qarang bu tarbiyani xob deydi. Demak, men aytmoqchimanki, Obid Ketmonda o'zlaridan boshidan o'tgan bir voqealik o'sha bittasi. Ikkinchisi, u kishi shifon qurganlarmi? Bog'roq yaratganlarmi? Ha, Obid Ketmon ham shifon qurgan, bog'roq yaratgan. Obid Ketmon Abdulla Qodiriyning o'zlaridi. Nega? Chunki ismini qarang, Obid. Obid deganining ma'nosi ko'p ibodat qiladigan odam degan. Keyin yana o'xshashlik tomonlaridan bittasi Obid Ketmon partiyaga kirmaydi. Abdulla Qodiri ham partiyaga kirgan emas. Abdulla Qodirini ham sho'roga haqs qilishmoqchi bo'lishadi. Shifon qurdi deb. Hukumatga ham odam qilib bo'lmaydi deydi. Kulishadi. Obid Ketmonni ham sho'roga haqs qilmoqchi bo'lishadi. Ha bu o'xshashlik tomoni bejiz emas. Nega? 44 yoshda bo'lgan ekanlar Obid Ketmonni yozatganda. Obid Ketmon ham 45 yoshda ta'sirlandi. Yozuvchini shaxsan tanimasang ham uni yozgan asarlaridan kimligini bilsa bo'ladi. Haqiqatda shu Abdulla Qodirning o'zlari Otabek, o'zlari Anvar, o'zlari Obid Ketmon. Biz endi shunaqa deb o'ylaymiz, chunki odam bilgan sohasini yozadi-da. O'zini ichidan o'tkazib yozadi. U osmondan olib yozmaydi uni. Buncha qiyin misol uchun bu odam bir rejissyor desak, rejissyor aktyorlarga rol taqsim qiladi. Ya'ni obrazlarni hammasiga rol berib chiqadi. Obrazlarni gapiradigan gaplarini yozib chiqadi. Uni ishidagi gapini yozadi. Ha bu bunga juda katta talant kerak bunga. Bilasizmi, Sherxon aka bir tarixchi olimdan eshitgandimda birinchi roman yozishga asos solgan Abdulla Qodiriy o'zbek romanchiligining asoschisi deb e'tirof etiladi. Lekin Abdulla Qodiriy aslida Qutadug'u bilik, boshqa tarixiy o'sha qadimda yozilgan manbalardan ham juda ham yaxshi bilgan. O'rgangan u yozishlar, qanday qarashlar, hammasini uslublar, janrlarni o'rganib chiqqan deb aytdi-da. Shunaqa. To'ppa to'g'ri gap. O'rgangan, tarixni juda yaxshi bilganlar, tilni yaxshi bilganlar. Bu nafaqat o'sha paytdagi davr tarixni, o'sha voqealiklarni, undan oldingi zamondagi tarixni, u necha asr ilgarigi tarixdan xabardor bo'lgan degan gapni aytayapti-da. Bu romanni o'zida berib turadi. Ha, o'sha asarlarda bor, tegida, teg zamirda ufurib turadi. Mana o'tgan kunlarda Azizbekning gapi bor. Rustamona qilgan harakatingiz deydi. Rustamona kim u? Rustam kim? Ha, Rustam Doston. Rustam Doston. Yo'q bo'lmasa ham Obid Ketmonda bor bu gaplar. Afrosiyob deydi. Ketmonni. Afrosiyob nima bu? Ha, tarixiy joy, katta. Bilib bizani tarixga bo'lgan murojaatda bo'lgan munosabatni bildirishingiz bo'lsa o'ylamayin. Bu bejizga keltirilmagan o'tish so'zlar. Uning tagida bir ma'no bor.
Qadimgi o'zbekona bir iboralar, so'zlar ham yaxshi qo'llanilgan asarlarda. U so'zlar yetib kelishiga ham xizmat qilyapti-da. Ha, endi o'zlarining gaplari bor. Agar o'zbek tili boshqa tillardan foydalanmasa kambag'al bo'lib qoladi. Mehrabdan choyanni qarang. Tojik tilini qanaqa bir berilgan. O'qigan odamni rozi maza qiladi. Bu endi albatta yozuvchini mahoratida, o'sha joylarni, o'sha tarixi, o'sha madaniyatni, o'sha odobni bilishni deb o'ylayman. Endi bugungi suhbatimizga xulosa qilsak, bizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetib bormoqda. Xulosa tarzida nimalarni aytgan bo'lardingiz? Umuman, bugun Qodiriy faoliyati o'rganishda davom etmoqda, to'g'rimi? Biz yana nimalarni o'rganishimiz kerak? Nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak bu borada? Bizga mablag' bo'lishi mumkin. Lekin yoshlarimiz ma'naviy boy bo'lmasa, bu boylikdan foydalana olmaydi. Buning uchun ma'naviy boy bo'lish kerak. Buning uchun albatta kitob o'qish kerak. Men aytmoqchi emasman, Qodiriyni o'qish kerak. Faqatgina boshqa jadid adabiyotni albatta o'qish kerak. O'qinganda ham ijiklab, nima demoqchi, bizga nima olishimiz mumkin degan nuqtai nazardan o'qish kerak. Shu yoshlarga shuni tilaymiz. Sherkon aka, samimiy suhbat, qimmatli ma'lumotlar uchun sizga katta rahmat. Aslida Abdulla Qodiriy ijodiy merosi asarlarining mazmuni haqida har qancha so'zlasak oz, lekin bizga ajratilgan efir soati nihoyalab bormoqda. Siz bilan yana shu kabi mavzularda suhbatlashni niyat qilib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bilan suhbatda Abdulla Qodiriy nabirasi Sherkon Qodiriy bo'ldilar. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.